Bu voqeani menga bir tanishim so'zlab berdi va agar joiz topsam o'quvchilar e'tiboriga havola qilishimni so'radi. O'smirlik davrimda boshim qattiq og'riydigan bo'lib qoldi. Avvaliga bunga ortiqcha e'tibor bermadim. Dori ichib yurdim, o'tib ketar deb o'yladim. Lekin boshim juda qattiq og'rirdi, chidash qiyin bo'lardi. Shundan so'ng shifokor ko'rigiga bormasam bo'lmasligini tushundim. Har xil tekshiruvlardan o'tdim, tahlillar topshirdim, ammo hech qanday kasallik chiqmadi. Juda ko'p shifokorlarga bordim, tayinli tashxis qo'yish olmadi. Ularning tavsiyalari bilan davolangandek bo'ldim. Biroq bu davo yu dorilardan hech qanday natija chiqmasdi. Boshimda vaqti-vaqti bilan kuchli og'riq turar, changallab qoladigan ahvolga tushardim. Shifokorma shifokor yugurishlar, har xil tekshiruvlar samara bermasdi. Oxir-oqibat bu shu og'riqlar bilan yashashga majbur bo'ldim. Yillar o'tdi. Bahorda og'riqlar yana qaytdi. Yana davolanishga qaror qildim. Hatto kasalxonaga yotaman deb idish-tovoq va mayda-chuyda narsalarimni yig'ishtirib, shifokor ko'rigiga bordim. Ammo tekshiruvlar yana hech nimani aniqlab bermadi. Shifokorlardan ham davolanishdan ham xafsalam bir bo'ldi. Bu qanaqasi bo'ldi deb o'ylardim o'zimcha. Axir boshim chindan ham chidab bo'lmaydigan darajada og'riyapti-ku. Doktorlar esa tayinli gap aytishmayapti. Biron sababi bordirki og'riydi. Ko'chaga shalvirab chiqib, mashinalar qatnaydigan katta ko'prik yo'lining chekkasidan hayol bilan yurib borarkanman, beixtiyor ko'zim aravachada. Uni aravacha ham deb bo'lmaydi. Harakatlanish uchun juda xarob bir vosita edi. O'tirgan ikki oyog'i yo'q nogiron kishiga tushdi. U ikkala qo'li bilan aravachasini harakatlantirib borar, ko'zlari esa chaqnardi. Ha, chaqnardi. Xuddi butun dunyo unikidek, hayotning hamma shodliklari nasib etgandek ko'zlarida baxt, hayot ishqi porlardi. Uning ko'zlarini ko'rgan odam shu damda hayotidan rozi ekanligiga aslo shubha qilmasdi. Tashqaridan qaragan odamga bu nogiron odam zaif, faqirdek ko'rinishi mumkin. Ammo ko'ziga boqqanlar uning hayotga, odamlarga bo'lgan muhabbati, kuchligiga ishonar, taqdiridan roziligini darrov his qilardi. His qilmaslik mumkin emasdi. Bu manzara meni lol qoldirdi. O'z-o'zimdan uyalib ketdim. Qandaydir bosh og'rig'i tufayli shuncha yil yelib yugurganimni, kichkina dardni ham fojia darajasida qabul qilganimni, hozirgina shifokorlardan vujudimdan kasallik topib berolmagani uchun qanchalik xafa bo'lganimni, boshim og'riganda hamma narsadan va hammadan jahlim chiqqanini o'ylab xijolat tortdim. Axir mening ahvolim bu nogironnikidan xarobroq emasdi. Qo'l oyog'im bu, jismim sog', mehnat qilishga quvvatim bor. Tangri bergan ne'matlarning hammasidan foydalana olaman. Shunday bo'lsa ham bosh og'rig'i tufayli qancha vaqt o'zimning tabimni xira qilib norozi bo'lib yurdim. Shularni o'ylab qo'limdagi kasalxonaga yotish maqsadida mayda-chuydalar solingan xaltani ko'prikdan turib pastga uloqtirdim. Endi menga buning keragi yo'q edi. O'sha kundan, o'sha ondan boshlab bosh og'rig'im haqida umuman o'ylamay qo'ydim. Ishonasizmi? Shundan so'ng boshim avvalgidek og'rimay qo'ydi. Tanishimning hikoyasini tinglab o'tirarkanman, beixtiyor Saida Zunnunovaning misralari yodimga tushdi. Hayotdan nolisa birov suymayman. Ayniqsa, but bo'lsa, qo'li oyog'i. Xulosani o'zingiz chiqaring.